natijalar zo'r. Mana 5 oy deganda mana mana shu mashinani oldim. Xudo xolasa Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchilarini mashinada shaxsan o'zim olib borib beraman. Hozir biz 10 kishilik, 100 kishilik jamoa yig'yapmiz. Obuna bo'linglar, jamoamizga qo'shilinglar. Musofirda yurib, qiynalib yurganlar, harakat qilib qolinglar, bir marta yashaymiz. To'g'ri tushuninglar, umrimiz o'tib ketyapti, har bir daqiqa g'animat. Bundan inson bir-biriga ishonib, maqsad qo'yib, bundoq analiz qilinglar, qanaqa bo'lyapti bu biznes. Bir narsalarga erishib deb bir narsalardan kechdim, Xudoga shukr, yoshim 45da. Hayot zo'r, pulim yetarli. Mana uy joy, 30 soti uy joyim bor. Ya'ni 5-6 ta uchastkala bo'ldi. Mana mashina oldim, hammasi yaxshi. Shunga Qizil Kaliforniya yomg'ir chuvalchingidan haqqoniy zo'r darajalarda zo'r natijalarga erishib yuribmiz. O jamoamizda yana mana 10 kishi kim eshitdi, jamoa ahli natijalarga zo'r erishgan bo'lsanglar, zo'r bo'yotgan bo'lsa, kommentariyalarga yozinglar, odamlar bilsin. Assalomu alaykum, ahli YouTube. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Men Baxtiyorbek Soliyev bo'laman, Toshkent shahar Sergelida turamiz, Xonobod mahallasida. Esingizda bo'lsa, 5 oy oldin Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchanglarini boqishi va undan daromad qilishi boshlandik. Natijalar zo'r. Mana 5 oy deganda, mana mana shu mashinani oldim, Xudo xolasa. Natijalarga erishdik. Bizda Xudo 5 oy oldin 10 ta odam bo'lib, akam, opalarim, oilaviy bo'lib, jamoa yig'ib, birikdi ukalarim, tanishlarimdan 10 kishi bo'lib, 54 ming dollarga chuvalchi olgan edik. 6 ming dollardan tashlashib, bitta ukamizga o'zim olib bergan edim, Abdulloh 1 kvadrat. Endi u ham baribir komandamiz jamoasi. Hozir hammamiz zo'r natijalardamiz. Mana shu mashinani oldim. Xudo xolasa nomeri oy oxirigacha zakaz qilib qo'ydim. 373 nomerlarni taqamiz. Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchilarini mashinada shaxsan o'zim olib borib beraman. Hozir biz 10 kishilik, 100 kishilik jamoa yig'yapmiz. Obuna bo'linglar, jamoamizga qo'shilinglar. Musofirda yurib, qiynalib yurganlar, harakat qilib qolinglar, bir marta yashaymiz. To'g'ri tushuninglar, umrimiz o'tib ketyapti, har bir daqiqa g'animat. Bundan inson bir-biriga ishonib, maqsad qo'yib, bundoq analiz qilinglar, qanaqa bo'lyapti bu biznes. Mana o'zimdan o'zim boshlab yuborganim yo'q. Sekin analiz qildim. Umidjon Termiziy nima natijalarga erishganlarini eshitdim. Rustam Bank degan akamiz bor. O'shalar qanaqa bu daromadlarga necha yil oldin boshlaganlari, hammasini sekin analiz qilsam, haqqoniy daromadlisiz bu ish ekan, bu ishda halollik kerak ekan, ishonch kerak ekan. Mana bo'ldi, boshqa hech narsa emas. I vaqtir u chuvalchilar suvini sepib tursanglar, duo qilib tez zo'r natijalarga erishasizlar. Ani uyda o'tirib olib, birovnikini chaynab, to'nqayib uxlab yotib, kunimdan uxlab yotib, uyda baraka yo'q deb yotgandan ko'ra, vaqliroq turib harakat qilinglar. Bir narsaga erishish uchun bir narsadan kechish kerak har doim, bilinglar. Ayollar bor uyida baraka yo'q, baraka yo'q deb erinikini yeb yotib, to'nqay uyda o'tirib barakani qochiradi. O'shanga insoniyat, vaqtli turib harakat qilinglar, zo'r natijalarga erishasiz. Ana mana shu mashinani oldim, meni taniganlar biladi. Bu joyda yolg'on polg'onlar bo'lsa, kommentariyalarga yozib yuboringlar. Jamoamizda yana mana 10 kishi kim eshitdi, jamoa ahli natijalarga zo'r erishgan bo'lsanglar, zo'r bo'yotgan bo'lsa, kommentariyalarga yozinglar, odamlar bilsin. O'zim akamlarga mashinani va'da qildim, o'zimga o'zim akamga bir zo'r mashina sovg'a qilaman deb. O'zim mashinamni akamga sovg'a qilib yuboraman, yuringlar ko'rsataman. Mana mana shu mashinani akamlarga sovg'a qildim. 2,5 yil oldin 8,5 mingga olgan edim. Shunda akamdagi tekinga pasportlarini olib, oformleniyani ham qilib berdim. U bilsanglar nomeri 858 edi. Mana hozir boshqa nomer, sizlarga borib oformleniyani qilib berdim. Shunaqa gaplar. Ishoninglar, jamoaga qo'shilinglar. U Biagomisni ham, Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchingini ham
qanaqa sotish, qanaqa qilib bundan daromadga erishishlarni mana man sizlarga o'rgatib turaman. Men bu soha bo'yicha o'qib ham chiqdim. Ustozlarning zo'rlarini o'rganib chiqqanman. Men bilishadi, mana kelinglar mahalla Xonobodda surishtiringlar, Damkomdan so'ranglar, uchastkovoydan so'ranglar, mahallalarning chollaridan so'ranglar, men nima natijalarga qanaqa tez paytlarda erishganim. Men ham yetimchilikda katta bo'lganman. Onamlar 5ta bolani bir o'zlari boqqanlar. Hech narsa yo'q edi. Bir narsalarga erishay deb bir narsalardan kechdim. Xudoga shukr, yoshim 45da. Hayot zo'r, pul ham yetarli. Mana uy joy, 30 sotik uy joyim bor. Yana 5-6ta uchastkalar bo'ldi. Mana mashina oldim, hammasi yaxshi. Shunga Qizil Kaliforniya yomg'ir chuvalchingidan haqqoniy zo'r darajalarda zo'r natijalarga erishib yuribmiz. Mana savdolarni ham boshladik. Shunga harakat qilib qolinglar sizlar ham. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar, sog' bo'linglar.